46-umumta'lim maktabidan keldik. Ilg'or kasbiy mahorat texnikumiga. Bizga bu yerdagi shart-sharoitlar juda ham yoqdi. Biz uchun bu yerda mehnat yarmarkasi, ochiq eshiklar kuni, davlat suhbatlari o'tkazildi. Biz yoshlarga muhtaram prezidentimiz shunday sharoitlar yaratib berganidan juda ham xursandmiz. Men Qadamboy Jahongir bugun sinfdoshlarim bilan birga Toshkent viloyati Ilg'or kasbiy mahorat texnikumiga tashrif buyurdik. Bu yerda yaratilgan kasblar, mehnat yarmarkasi va davra suhbatlarida qatnashdik va bunda biz o'zimizga kerakli bo'lgan xulosani chiqardik. Muhtaram prezidentimiz tomonidan biz yoshlarga yaratilayotgan shart-sharoitlardan albatta unumli foydalanishimiz kerak.